Parijdagi yozgi olimpiya o'yinlarini tomosha qilayotgan o'zbek delegatsiyasi. O'ng planda prezident Shavkat Mirziyoyevning xavfsizlik xizmati rahbari va kichik kuyovi Otabek Umarov. Orqa planda esa jinoyat olamida Ravshan Zolotoy nomi bilan tanilgan avtoritet Ravshan Muhiddinov. 11 avgust kuni tarmoqlarga tushgan bu videoni Ravshan Muhiddinovning o'zi ulashgan edi. Bu O'zbekistonda jinoyat olamini ostin ustun qilgan va taniqli kriminal avtoritetlarni qamoqqa tushishiga sabab bo'lgan shovshuvli reydlardan so'ng tarqalgan va jamoatchilik diqqatini tortgan so'nggi videolardan biri bo'lib qolmoqda. Va tarmoqlarda O'zbekistondagi birinchi oila yaqinida paydo bo'lgan Ravshan Zolotoy shaxsiga qiziqishni oshirmoqda. Bunga qadar prezident yonida ko'rinish bergan yirik avtoritet Muhiddinovning tog'asi bo'lgandi. Jinoyat olamida G'ofurboy Graf laqabi bilan tanilgan G'ofur Rahimov. Bir yil oldin ko'chaga qarshi hukumat o'tkazgan reydlardan so'ng G'ofurboyning raqibi ko'rilgan yana bir yirik kriminal avtoritet Salimboy, Salim Abduvaliyev va odamlari birin-ketin qamaldi. O'zbekistonda xalq tilida ko'cha deb ataladigan jinoyat olami kimga qoldi degan savol shu kunda aktual va mamlakat elitasi bilan yonma-yon ko'rinayotgan bu tog'ajiyan avtoritetlar bu savolga bilvosita javobdek qabul qilinmoqda. Давайте, братья, за нас, за нашу страну, за нашу родину. Hozir Turkiyada yashayotgan 36 yashar Ravshan Muhiddinov shu yil iyul-avgust oylarida Parijda o'tgan Olimpiada o'yinlarida birdan ko'zga tashlandi. Avvaliga Otabek Umarov bilan tushgan videosi, sal keyinroq O'zbekistonlik Olimpiya chempionlari tomonidan uning nomiga yangragan tashakkurnomalar e'lon qilindi. Хочу поблагодарить моего брата Равшана Мухутдинова Золотой. Он поддержит дух этот на этот комар. Биться он мне дал возможность. Равшанага, катта рахмат. Равшанага, ассаламу алейкум. Мадидан, пожалуйста, дуа кубе дуэр кубе дуэр рахмат. Ассаламу алейкум, Равшанага, мана. Камар ролли, окажа. Борис Гешку. Поддержку учу. Акамны бахтлариге, Равшанага, бахтлариге, ардуэм сақ саламу дуэрин. Акажан, умрингиз зол болсун, яна бір бор табриклейман. Uning o'zi ham ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida o'yinlarini faol ulashib bordi. 36 yashar Ravshan Muhiddinov shu kunda jinoyat olamida Ravshan Zolotoy laqabi bilan O'zbekistonlik yosh avtoritetlardan biri sifatida tanilgan. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, O'zbekistonda uni Olimpiya o'yinlari rasmiy delegatsiyasiga bog'laydigan biror bir rishta yo'q. Hatto u 2007 yildan buyon O'zbekistonda bo'lmagan. Faqat yaqinlari uning 2019 yilda qisqa muddatga kiritilgan va o'sha xotiyoq chiqarib yuborilganini aytadi. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zini Rushen Muhiddin o'g'li filantrop deb ta'riflaydi va faoliyat joyi sifatida Turkiyani ko'rsatadi. Ayni paytda u turkiyalik taniqli jamoat arbobi va san'atkor Metin Shenturk ochgan xalqaro nogironlar jamg'armasining boshqaruv kengashi raisi yordamchisi sifatida taqdim qiladi. Rasmiy saytida bu jamg'armaning xayriya va ihsonlar to'plab nogironlarga yordam ko'rsatishi aytilgan. Ozodlikning Ravshan Muhiddinovni yaxshi taniydigan manbasiga ko'ra, uni Parijdagi Olimpiya o'yinlari chog'ida prezident xavfsizlik xizmati rahbari o'rinbosari Otabek Umarov bilan bir oraga keltirgan sabab go'yoki aynan shu xayriya harakati. Ravshan Muhiddinov Toshkentda tug'ilib o'sgan. Zolotoy laqabi esa uni yaxshi tanigan ozodlik manbalariga ko'ra, mallasoch bolalik paytida mahallasidan qolgan. U 2007 yilda 18 yoshligida O'zbekiston Jinoyat kodeksining 242 moddasi bo'yicha uyushgan jinoiy guruh tuzish va unga bevosita rahbarlik qilishda gumonlanib, qidiruvga berilgan edi. Ichki ishlar idoralari ayblovlari ortidan u O'zbekistondan chiqib ketgani aytilgandi. 2009 yil sentyabrda Interpol orqali qidiruvga berilgan Muhiddinov Istanbul aeroportida qo'lga olingan. Uning Istanbuldagi Maltepa qamoqxonasida saqlangani va O'zbekiston tomoni ilgari surgan ayblovlar o'z isbotini topmadi degan qaror bilan 3 yildan so'ng ozod qilingani aytilgandi. So'ngra Muhiddinov 2013 yil oktyabrda Birlashgan Arab Amirliklarida yana O'zbekiston talabi bilan hibsga olingani xabar qilindi. 2 oy qamoqda saqlangach, bu davlatda ham ayblov isbotini topmadi deb qo'yib yuborilgan. Ammo 2019 yilda uning xalqaro qidiruvdagi shaxslar ro'yxatidan olib tashlangani ma'lum bo'ldi. O'zi vaqtida buni uning otasi Bahodir Muhiddinov ozodlikka tasdiqlagan edi. Endi o'rtadan 12 yil vaqt o'tib ketdi. Bu narsalarni ko'p eslash qiyin, lekin bu jinoyatda ma'lum hech qanaqa aloqasi bo'lmagan. Mumkin men aybdor bo'lmaganligiga ishongan holda mana iltimos xatini yozdim. Bu tergov hammasi qayta ko'rib, qasman o'limni aybdor bo'lmaganligi to'g'risida mana adolona qaror chiqarildi. Otasi 2016 yilda Islom Karimov o'lib, o'rniga hokimiyatga kelgan va qora ro'yxatga tushgan 16 mingdan ortiq odamni oqlagan prezident Shavkat Mirziyoyev nomiga maktub yozganini aytgan. 2019 yilning 11 iyulida Muhiddinovning O'zbekistonga qaytgani, ammo 24 soat ichida chiqib ketgani aytiladi. Ozodlikning Muhiddinovni yaqindan tanigan ikki manbasiga ko'ra, o'shanda uni aeroportdan nari davlat xavfsizlik xizmati idoralaridan biriga olib borishgan.
Unga hukumat bilan birga ishlashni taklif qilishgan. Yaqin qardoshi aytib bergandi menga. Mirziyoyev kelgandan beri ko'chada yurganlar tepa bilan kelishib ishlaydigan bo'lib ketgan. Hammasi Melisa bilan kelishuvga imzo qo'yib chiqqan. Ravshanga ham ko'chani nazorat qilib turasiz. Ivazga ichkarida imkoniyatlar qilib beramiz. Ayblovlarni bekor qildiramiz va hokazo deyishgan. Lekin Ravshan podpisant bo'lishga rozi bo'lmagan. 24 soat ichida chiqib ketishni talab qilishgan. U chiqib ketgandi. Shundan beri O'zbekistonga kelgani yo'q. Aslida Ravshan Zolotoyning O'zbekistonga hanuz qaytmagani sabablardan biri sifatida uning tog'asi bugungi elita bilan yaqin aloqada ekani aytilgan G'ofur Rahimov bilan o'zaro janjal ham sabab qilib keltiriladi. Go'yoki pul mojarosi ularning orasini ochgan va Rahimov go'yoki jiyanini kaltaklatgani haqidagi ma'lumotlar internet tarmoqlarida yoyilgan edi. O'shanda avvalgi Ravshan Muhiddinovning tog'asidan bo'lgan qarzini tez orada qaytarishni va'da qilgan videosi yoyildi, keyinchalik uning o'zi bu mojaroga ijtimoiy tarmoq orqali izoh berdi. И после той случай, да, я туда явился как к своим братьям в гость, без страховки, без задних мыслей. И когда я туда попал, я увидел масса людей там и увидел беспредел. Ozodlik manbalariga ko'ra, hozirga kelib tog'a jiyanlar o'rtasida bordi keldi, tiklanmagan bo'lsa-da, kelishmovchilik to'xtagan. Ammo bu mojarolarda o'sha kezda hokimiyatga kelgan prezident Shavkat Mirziyoyev yonida yurgan tadbirkor, jinoyat olamida Oybek Faberge deb tanilgan Oybek Miraliyev aloqador ekani o'rtaga chiqqan edi. Bu esa Karimov paytida 13 yil bosh vazir bo'lgan Shavkat Mirziyoyev hokimiyatining ilk kunlaridanoq kriminal dunyo bilan aralashib ketgan shaxslarni yoniga olganiga dalil sifatida tanqid qilinadi. Oybek Faberge avvaliga G'ofur Rahimovning hamkori sifatida tilga olinardi, uning O'zbekiston Birlashgan Arab Amirliklari va Boltiqbo'y davlatlarida biznesi borligi aytilgan edi. Miraliyev Mirziyoyev hokimiyatga kelgach, Toshkent markazida katta qurilishlar qildi va 2017-yilda Mirziyoyev uning uchun uni va ukalarini olqishladi. Ammo 2020-yilda aka-uka Miraliyevlar aynan G'ofur Rahimov oilasi shikoyati bilan oilaning 7 million AQSh dollariga teng mablag'ini o'zlashtirishda ayblanib, uzoq muddatlarga qamoqqa hukm qilindi. G'ofur Rahimov va oilasi Mirziyoyev prezidentligiga kelgandan beri O'zbekistonda. U ham O'zbekistonni 2010-yilda tark etgan edi, 2013-yilda esa unga nisbatan O'zbekiston jinoyat kodeksining 165 tovlamachilik, 243 jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish va 228 hujjatlarni qalbakilashtirish moddalarida nazarda tutilgan jinoyatlar bo'yicha ayblov e'lon qilingan. U ham xalqaro qidiruvga berilgandi. 2018-yilning 10-iyulida O'zbekiston Bosh prokuraturasi Rahimovni qidiruvdagi shaxslar ro'yxatidan olib tashlash haqida qaror qabul qildi. 73 yashar G'ofur Arslonbek Rahimov Amerika diplomatlarining WikiLeaks'ga sizdirilgan yozishmalarida O'zbekistonlik kriminal avtoritet, mahalliy mafiya bossi deb ta'riflangan ikkinchi yirik shaxsdir. Yana biri hozirda qamoq jazosini o'tayotgan Salimboy, ya'ni Salim Abduvaliyevdir. WikiLeaks yozishmalarida Rahimovning O'zbekistonga sarmoya kiritgan xorijiy shirkatlarga bosim o'tkazgan va ulushlarni tortib olgani iddao qilingan. Shuningdek, uni Birodarlik xalqasi nomli jinoiy guruh yetakchisi sifatida 2012-yilda AQSh xalqaro qidiruvga bergan. G'ofur Rahimov AQSh qora ro'yxatiga kiritilgani munosabati bilan 2019-yilning 22-martida AIB prezidenti lavozimidan iste'fo berishga majbur bo'lgandi. G'ofur Rahimov Xalqaro boks assotsiatsiyasi, ya'ni AIB prezidenti lavozimiga 2018-yil noyabr oyida tashkilotning Moskvada bo'lgan yig'inida saylangandi. Rahimov AQSh Moliya vazirligining uchgan xalqaro jinoiy guruh yetakchilariga qarshi sanksiyalar ro'yxatiga esa ilk bor 2012-yilda Yevrosiyodagi jinoiy sindikat yetakchilaridan biri sifatida kiritilgan. Hanuz ushbu ro'yxatda qolmoqda. O'tgan yil kuzda reydlar avj olgan pallada G'ofur Rahimov Toshkentdagi yirik tadbirlarda prezidentning kichik kuyovi va xavfsizlik xizmati rahbari Otabek Umarov hamda prezidentning o'g'li bilan yonma-yon ko'rinish bergani jamoatchilikda qator savollarni yuzaga chiqargan. Bu savollar hanuz ochiq qolmoqda. Otabek Umarov ham, hukumat rasmiylari ham kriminal olamda tanilgan tog'ajiyanlar bilan yonma-yon ko'rinish berganini hech bir shaklda izohlagani yo'q. Assalomu alaykum O'zbekiston, mana Istanbulda Ravshan aka bilan tanishib ko'rishdik. Intervyu bering deb so'rayapman. Hech ko'ndira olmayman, do'stlar. Ammo bugunga kelib ozodlik manbalari Otabek Umarov va hukmron elita vakillari oldida G'ofur Rahimov yoki uning jiyani Ravshan Muhiddinovning ko'rinishi bejiz emas demoqda. Bu hukumat ko'magida Salimboy va izdoshlaridan tozalangan ko'cha, ya'ni jinoyat olamining tog'a jiyanlardan biriga o'tayotganidan jiddiy ishorat deyilmoqda. Hozir ko'chani G'ofur yoki Ravshanga berish masalasi ko'rilyapti deb eshitdik. G'ofur yoshi katta. Buning ustiga G'arbda hali ham sanksiyada turibdi. Oybek Faberge'ga qarshi shikoyat ham uning obro'sini ancha tushirgan. Ravshan esa yosh,
tashqarida obro'si, aloqasi yaxshi. Lekin uning yonida o'zbeklar yo'q. Mamlakat ham kiritilmagan. Endi Otabek Umarov yonida paydo bo'lgani, balki bu muammolar hal bo'lganiga ishorat bo'lishi mumkin. Ko'cha kimga o'tsa ham, bu yog'iga faqat shu hukumat bilan kelishib ishlashi aniqroq bo'lib turibdi. 2023-yilning noyabr-dekabr oylarida rasman kriminogen vaziyatni yaxshilash uchun deb izohlangan reytlarda Salim Boyevachi nomi bilan tanilgan kriminal avtoritet Salim Abduvaliyev va asosan uning tegrasidagi guruh vakillari qo'lga olindi. Bular Baxti Tashkentskiy laqabi bilan tanilgan avtoritet Baxtiyor Qudratullayev, Saydaziz Medgorodok laqabi bilan tanilgan Saydaziz Saydazimov, Baho Zafxoz nomi bilan tanilgan Bahodir Sultonov, Ziki Eskishahar laqabli Lutfulla Umarovlardir. Sudlovlar natijasida Salim Abduvaliyev 6 yil, Qudratullayev 20 yil, Saydaliyev 20 yil, Lutfulla Umarov 6 yil 2 oy, Bahodir Sultonov esa 10 yilga qamaldi. Rasmiylar respublikada kriminogen vaziyatni yaxshilash maqsadi bilan izohlangan muretlarda qancha odam ushlandi, qanchasi sudlab bo'lindi, bu haqda aniq ma'lumot bergan yo'q. Ammo toshkentlik advokatlar va yaqinlaridan olingan ma'lumotlarga ko'ra, gap bir necha yuz kishi haqida bormoqda. Ayni paytda Toshkentda reytlarda qo'lga olingan shaxslarning birinchi bosqich sud hukmi ustidan kiritilgan shikoyatlar ko'rib chiqilmoqda. Hozirga qadar quyi sud hukmi bekor qilingani yoki ish qayta ko'rishga yuborilgani haqida ozodlikda hech qanday ma'lumot yo'q.